Shahriyor mana e'tirof taqdimot marosimida turibmiz. Ushbu taqdimot marosimidan nimalarni kutyapsiz? Avvalambor assalomu alaykum deyman. Mana shu e'tirofda u qatnashganimdan baxtiyorman. O'zimni azgincha bo'lsa ham hissamni qo'shganimdan juda ham mamnunman. Mana shu e'tirof xalqimizni yuragidan allaqachon joy olib bo'lgan. O'ylaymanki, bu har yili mana shu o'tkazilib keladigan bayram nima deydi? Ana shu bizdagi ijodkorlarni jalb qilsin va o'ylaymanki, e'tirofni barcha Shahriyorga berish kerak, xudo xolasa. Haqiqatdan xalq qozon o'zi e'tiborini olgan yigit mana mashi. Shahriyor, xudo xolasa. Agar olmasang, Shahriyor qap bo'lma. Akajon, sizlar sizning duoingiz bilan nafaqat e'tirofni olaman. O'rtoq, hamma shogirdlarimizdan duo qilamiz. Hamma ijodkorlarni duo qilamiz. E'tirofga sazovor bo'lsin hammasi. Rahmat. E'tirofga tashrif buyuring. Rahmat, katta aka.